Do'stlar, bugun sizlar Diyorbek TV'ning kanalidasiz. Bugun shu mashina sotiladi. Yili 2017-yil. Ko'raverasizlar, краска lar toza. Start stoplar qo'yilgan. Monitorlar qo'yilgan. Tesla monitorlar. Ko'raverasizlar, orqa polga anaqalar ham qo'yilgan. Saylarni ko'raverasizlar, metan qo'yilgan. Metanlari ham yangi metan qo'yilgan. Ko'raverasizlar, yangi 12 ballon qo'yilgan. Narxini 6,5 ming dollar deyapmiz. Salonlarni ham ko'raverasizlar. Чехол, пол и потолок, hamma yoq qilingan. Yangi чехол lar, yangi обшивка lar qilingan. Narxi 6,5 ming dollar, краска si toza. Moshina Farg'ona shaharniki. Telefon raqami 90 368 80 59 raqamlarga bemalol chiqaverasizlar. Yoki 90 272 42 82 raqamlarga bemalol chiqaverasizlar.